Hammasi qo'chqormi? Qo'chqor, qo'chqor. Telefon raqami ham aytavering bo'lmasa. 91 679 37 59. 91 679 37 59. 37 59 raqamiga telefon qilaverasizlar. Mana shu qo'rada turgan qo'chqorlar sotiladi. Qapchig'ay mol bozori. Ana shu chekkadesini 3 million 3 million so'm baho aytyapti. Shu sariq qo'chqorni. O narigi qora qo'chqorga 5 million so'm baho aytyapti. Telefon raqamiga telefon qilib so'raverasizlar. Olib borib berish xizmati ham bormi? Ha, mana доставка, ya'ni olib borib berish xizmati ham bor ekan. Chekkada turgan qo'chqor qancha ekan? O, chekkada esa qora. Yomg'irda mashina ustida turib olyapmiz. Yomg'ir yoz saratonida jala quyyapti.